İçkenlerge jarima solishyapti. Men bugün ozgina ichganim va kecha soat 10 dan keyin harakatlanganim uchun 65 ming so'm jarima to'ladim. Men 4 ta joram bilan ko'chada emas, do'konda ichib o'tirgan edik. Uchastka noziri kelib, qishlog'imizda joylashgan tayanch punktiga olib keldi. Qaysi qonunni buzganimizni tushunmadik. Bizni qandaydir qog'ozga qo'l qo'ydirishga majburladi, lekin qanaqa qog'ozligini tushuntirmadi ham. Kim bilsak, men jarima to'layman degan qog'ozga qo'l qo'yibmiz va 65 ming to'latishdi. Bu narsa o'lganning ustiga tepgan bo'ldi. O'zi ish yo'q, pul yo'q, cho'ponman. Kechki 9 gacha odamlarning molini boqaman. Uyga kirib, choy-poy ichguncha 10 bo'ladi. Zerikish kuchli, televizor ko'ray desang svet yo'q. Ko'chaga chiqsang, 10 dan keyin chiqding deb 65 ming jarima solsa, bu qanaqa qonun odamlarga oldin yaxshilab tushuntirmaydimi? Jizzaxdan kelgan bu shikoyat tafsilotini o'rganish jarayonida militsiya nazirlari o'zlarining bunday xatti-harakatini O'zbekiston ma'muriy javobgarlik kodeksi bilan asoslayotgani ayon bo'ldi. Ozodlik bilan suhbatda Jizzax ichki ishlar tizimi xodimlaridan biri do'konda aroq ichish ham kodeksda ruxsat berilmagan jamoat joyi hisoblangani uchun bundaylarni jarimaga tortish qonunga mos ekanini iddao qildi. Belgilanmagan joyda ichgan bo'lishi mumkin-da. Masalan, ko'chalarda ichgan bo'lishi mumkin, biron bir chorrahada ichgan bo'lishi mumkin. Do'konda ham mumkin emas. Mumkin emas, do'konda masalan, do'konda spirtli ichimlik sotish uchun, bilasizmi, sotadi, o'zi sotgani, sotadi. Tak, ichish mumkin emas. Olib turib, masalan, do'kondan olib turib, choyxonaga borib ichish mumkin, uyga borib ichish mumkin. Do'konda o'zida mumkin emas. Ma'muriy javobgarlik kodeksining 187 moddasida shunday ko'rsatilgan. Belgilanmagan joyda ichish mumkin emas deb. Shu belgilanmagan degandan keyin ko'chalar kiradi, chorrahalar kiradi, jamoat joylar kiradi. Dedi Ozodlik bilan suhbatda o'zini tanishtirmagan militsiya xodimi. O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 187 moddasiga 2015 yil 29 dekabrda tahrir kiritilgan. Yangi tahrirdagi bu moddaga muvofiq ish joylarida, ko'chalarda, stadionlarda, xiyobonlarda, istirohat bog'larida, jamoat transportining boshqa turlarida va boshqa jamoat joylarida alkogol mahsulotini iste'mol qilish eng kam ish haqining 2dan 1 qismi miqdorida jarima solinishiga sabab bo'ladi. Bunday jazo olgan shaxs 1 yil ichida yana militsiya qo'liga tushsa, bu galunga endi eng kam ish haqining 2dan 1 qismidan 2 baravarigacha miqdorda jarima solinadi yoki 15 sutkagacha muddatga qamoqqa tashlanadi. Ozodlik bilan suhbatda ichki ishlar xodimi kechqurun soat 10 dan keyin ko'chaga chiqqan fuqarolarning jarimaga tortilish haqidagi shikoyatga ham izoh berdi. Kechada yurish mumkin, undan keyin hech kim mumkin tasdiq qilmaydi. Nima maqsadda yuribsan deb birovi so'raydi. Bemaqsad yurmang deydi. Birovi endi militsiya xodimlari so'raydi-da, "Uka, qayerga ketyapsan?" deb kech bo'lganda deydi. "Seni nima yordam kerak senga?" deydi. Qo'yib ora, faqat familiya ismini yozib olib qo'yadi, zo'r bo'lsa, "Omon bo'l" deydi, ketaveradi. Boshqa kunga chiqadi, chozoq qo'llamaydi. Ichgan bo'lsa birovni janjallashmasin deydi, boshqa qilmasin deydi, ichmasin deydi, ularga bemaqsad yurmasin deydi, ichib birovni birov janjallashishi mumkin. Dedi Jizzax militsiyasi xodimi. Jizzaxlik huquq faoli Ziyodulla Razzoqov militsiyaning jamoat tartibi va tinchlikni qo'riqlash maqsadida qo'llayotgan xatti-harakatlari, kuchaytirayotgan yangi choralari faqat bir narsaga, xalqni qo'rquvda ushlashni yanada kuchaytirishga qaratilganini aytadi. Hech joyda joriy etilmagan o'sha komendantskiy chas yoki yurishlar taqiqlangan mumkin emas degan bir asos bo'lmasa ham, sen jamoat tartibini buzyapsan yoki qanaqa bir oqimlarga kiryapsan yoki bo'lmasam mumkin emas ko'chada yurish yo o'tirish birov bilan suhbatlashish deyturib to'g'ridan to'g'ri olib borib ularga mana shunaqa minimalni akkalatni 50% jarimaga tortib mana shunaqa ahvollarga solishyapti. Hattoki erta tongga qadar ichki ishlar xodimlari tomonidan tayanch punktlarda saqlanayotganligi to'g'risida menga ma'lumotlar yetib kelgan edi. Qo'rqitib bo'lyapti, xolos, nima bo'ladi? Bosin endi oddiy xalqqa nisbatan oddiy cho'pon nima qilishi mumkin? Endi u bechara nima qilish kerak endi? Ertalabdan kechgacha zaxta yoki bo'lmasa bir shahar ko'rmasa, bir yangilik eshitmasa, 50 gram, 100 gram aroq ichsa u bir jinoyatchi sanalmaydi. Lekin bugungi kunda oddiy cho'pondan tortib bir normal tushunchaga ega bo'lgan odamlarga ham mana shunaqa huquqlarni tahdid qilyapti bugungi kunda. Dedi jizzaxlik huquq faoli. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha jamoat joyida spirtli ichimlik ichish, kechqurun soat 10 dan keyin hujjatsiz ko'chaga chiqding degan asosda odamlarni ushlash va jarimaga tortish boshqa viloyatlarda ham kuzatilmoqda. Xususan Farg'ona tumanida keng qo'llanilayotgan bunday amaliyot haqida Ozodlikka gapirgan farg'onalik huquq faoli Abdusalom Ergashev buni jamoat tartibini saqlash iddaosi bilan militsiya xodimlari qilayotgan
navbatdagi jinoyat deb baholadi. Shu aroq sotib olgani uchun yoki pivo ichgani uchun keyin ko'chada ehtiyot noq chekkanligi uchun. Jarima to'laganlar bilan gaplashsam, qayerda olyapti, kim olyapti desam, o'sha militsiya xodimlari o'zlari olgan. Bu qonunga to'g'ri kelmaydi, chunki u jinoyat naqdni olish muddatlariga solib, bankda jo'natishlari kerak. Deydi farg'onalik huquq faoli. Ozodlik bilan suhbatda ichki ishlar tizimiga yaqin manba naqd pul taqchilligi kuchayib, militsiya kabi maxsus kontingent tashkilotlari xodimlari oyligi ham plastikka o'tkazilgach, militsiyadagilar o'zlari uchun naqd pul keltiradigan yangi karmoshka izlayotganini aytadi. Jamoat tartibi va tinchlikni saqlash uchun har qanday chora o'zini oqlaydigan bo'lib qolgan hozirgi sharoitda ma'muriy javobgarlik kodeksining erkin talqini militsionerlarga istagan shaxsni istagan joyda jarimaga tortish vakolatini berib qo'ydi. Ular shundan o'z manfaati uchun foydalanyapti, deydi Ozodlikning bu tizimga yaqin manbasi.